Albatta. Man aytdimmi? Aytdim. Bitta bubblegum urib ko'ring. Bir donagina. Bir round, Bek aka. Aka. Voy, старушка. Старушка ekan. Endi Yana bunaqa yozib ketdi. hozir. Yozib, assalomu alaykum. 700 ta bo'lib ketdi odam. Topga chiqib ketganda. Да, topga chiqib ketdi. Rahmat. Bek aka. Bir Hop. round bering. Bek aka, hozir yutib olamiz. Bek akam o'tiribdi, hozir yutib olamiz. Bitolmaysizlar. Aka. Chupuringlar hamma balkon, iltimos. Bubblegum urib ko'ring.